Atomi kampaniyasi O'zbekistonga ochilgan. Bu kampaniya oddiy internet onlayn shopping magazini hisoblanadi. Bu onlayn internet magazinida oddiy potrebitel bo'lib, mana shu kushonlarni, pomadalarni, zashita tushlarni, kosmetikalarni sotib olish uchun ham oddiy potrebitel bo'lsangiz ham bo'ladi. Yoki bu kompaniyada daromad olsangiz ham bo'ladi. Bu kompaniya binar struktura bilan ishlaydi. Hamda soatlik, kunlik, haftalik, oylik, har 15 kunlik daromadlarga chiqib ishlasangiz ham bo'ladi. Atomi kompaniyani bir marta mahsulotini ishlatgan odam qayta-qayta har xil assortimentlarni sotgisi kelib ham sotib olaveradi. I o'zi uchun ham qayta-qayta xohlagan mahsulotini qayta-qayta sotib olaveradi. Chunki bu mahsulot polnisti Koreyadan O'zbekistonga onlayn internet magazinga olib borib qo'yilgan. Bemalol internet magazindan sotib olishingiz mumkin. Koreyadan chaqirtirishingiz hojati yo'q. Mana shuning uchun siz o'zingiz daromad olaman desangiz, mahsulotlarni ko'proq-ko'proq reklama qiling. Ko'proq reklama qilsangiz, mahsulotlarga odamlarning qiziqishi ortadi. Mahsulotlarga qiziqishi ortsa, sizdan sotib olgisi keladi. Ana o'shanda siz sotmasdan hammani birma-bir ro'yxatdan o'tkazib, zakaz urishni o'rgating. Bula ham xuddi pulga kirish uchun, daromad olish uchun sizga o'xshab mahsulot sotib olishni xohlagan mahsulotlarga qiziqqan odamlarni birma-bir ro'yxatdan o'tkazib, liniyani mana shunday tarzda binar strukturasi, ikkilik binar strukturasi bilan a'zo qilib, tovar oborotni asta-sekinlik bilan kengaytirsa bo'ladi. Bu yerda potrebitel ham a'zo bo'lsin, ishlaydiganlar ham a'zo bo'lsin, davlat ishida ishlaydiganlar ham magazindan foydalanish uchun ham a'zo bo'lsa bo'ladi. Mana shunday qilib, a'zo bo'lib sotib oluvchilar ko'payib borgan sari sizda qayta-qayta 517 ming so'mlik daromad olish sistemasi ko'payadi qayta-qayta. Buni bir marta, bir oyda bir marta 517 ming komandani tovar oborotidan olsangiz, reklamani yana ham kuchaytirsangiz, bir oyda 2 marta olishingiz mumkin 517 mingga. Bir oyda 3 marta olishingiz ham mumkin 517 mingisi. Qachonki o'ng tomoningizdan 300, chap tomoningizdan 300 ball to'plansa, sizga tinmasdan 517 ming so'm tushaveradi. Har bir 300 mingda 300 ming ball to'planganda sizga bir marta 517 ming chiqadi. Yana qaytadan 0 dan boshlab 300 ni 300 yopasizda, step yopasizda yana 517 ming dan daromad chiqib beradi. Mana shunday qilib komandangiz suv ichib boraveradi. Liniyangiz kundan-kunga reklama ortidan yangi-yangi odamlar kirib, o'ziga kerakli mahsulotlarni o'zining kabinetiga sotib olaveradi. Sizga kompaniya 35% keshbekka beraveradi.